Assalomu alaykum, malika opa. Va alaykum assalom. Studiyamizga xush kelibsiz. Bugungi suhbatimiz yana bir dolzarb hisoblangan mavzu, ko'p xotinlik borasida. Aytingchi, bugun mana shu mavzu ko'tarilgan bir paytda huquqshunoslarga ham murojaatlar bormi? Rahmat Zuhraxon, taklifingiz uchun. Haqiqatan dolzarb masalan ko'targansiz. Juda nozik masala ko'tarilgan, chunki oilalar hammasi bir-biridan farqli, hammasini o'zini muammosi, o'zini orzusi, o'zini havasi bor. Haqiqatan bugungi kunda ko'p xotinlik yoki ko'p nikohlik masalalari faqatgina jamiyatimiz emas, huquqshunoslarimiz ham bir dardi desa bo'ladi. Endi rostini aytganda, sud kecha yetib borgan ishlar unaqa ko'p emas ham, balkim yo'qdir ham, rostini aytganda xabarim yo'q, chunki unaqa darajaga yetib kelgan emas. Oila masalalari bizi xalqimizga xos bitta holatimiz, oila masalalari o'zaro hal bo'ladigan, qarindosh ruhlarni, kattalarni, mahallani aralashtirib, maslahat olib, sabr qilib, chidab, o'zlari yo'lni qidirib hal bo'ladigan masalalardan biri. Hamma ham o'zini oilasini olib chiqib, sud darajasida ko'rsatishga tarafdor emas. Endi oila masalalarini nazarda tutganimizda faqatgina er-xotin masalalari emas. Huquqshunoslarga murojaat qilayotganda ko'pincha bolalar to'g'risida murojaat qilishadi. Ya'ni o'zimga shaxsan ayollar murojaat qilishadi. Erim ikkinchi nikoh qurganlar. Shu bilan bolalarni tashab qo'ydilar degan muammolar bilan, shunaqa dardlar bilan murojaat qilishadi. Nima qilsak bo'lar ekan deb. Demak, huquqshunoslar aynan bolalarga yoki oilani muhitiga yoki oila a'zolariga jabr yetgan bo'lsa, o'shanda aralashishga haqli. O'shanda aralashadi, o'shanda chorasini topishadi yoki yo'l-yo'lini ko'rsatishadi. Yaqinda bitta ayol yozuvdilar. Yozib, shunaqa xo'jayinim boshqa oila qurdilar. Qurganlar bilan qarshi emasman. Lekin bizni tashab qo'ydilar. Maylimi, ishimni topib, amallab, faroshlik qilamanmi, boshqa narsa qilamanmi, harakatimni qilamanmi bolalarimni boqish uchun. Lekin bolalarimni umuman boqayotganlari yo'q. Javobimni ham berayotgani yo'q, lekin bizga qarashayotganlari ham yo'q. Nima qilsa bo'ladi, iltimos yordam bering dedilar. O'shanda men ham o'ylanib qoldim. Singlim, nima yordam berishim mumkin sizga? Huquqiy tarafdan tushuntirsam, alimentga topshirishingiz mumkin. Nikohni bo'lsangiz ham, ajralmagan bo'lsangiz ham qonuniy ayollarimiz ham, erkaklar ham, endi oila a'zolari qonun bo'yicha aliment undirish haqqi bor. Huquqiy tarafdan yo'li bor deb tushuntirdim. Desam, yo'q, unisi mayliya, sizdan so'raganim faqat menga emas, boshqa menga o'xshagan ayollarga yordam bering dedi. Nima yordam berishim mumkin deb yana so'radim ulardan. Desam, ana ommaga chiqasiz, katta odamlar bilan gaplashasiz, fikringizni bildirasiz, dars o'tasiz. O'shanda erkaklarimizga mas'uliyatni tushuntiradigan bir qanaqadir dasturlar ishlab chiqinglar, iltimos dedi. Bu xalqimizni, ayollarimizni fikri. Demak, huquqiy tarafdan bir tomonlama bo'lsa, xalqimiz faqatgina huquqiy tarafdan xalqi bermaylar bu narsani ta'lim tarbiya orqali, tushuntirish orqali, yoshlar bilan, kattalar bilan, erkaklar bilan va ayollar bilan ham ishlaylar degan xalq tomonidan chaqiriq bo'lyapti. Muammomikin degan masala ham ko'tarilishi mumkin. To'g'rimi? Chunki dinimizda bu narsaga ruxsat borligini hammamiz bilamiz. Qonunchiligimiz nima uchun ko'p xotinli masalasini o'zi ham qamrab olgan? Xabaringiz bor, jinoyat kodeksimizda 126-moddasida ko'p xotinlik to'g'risida yozilgan. Ya'ni o'qib beraman, ko'p xotinli bo'lish, ya'ni umumiy ro'zg'or asosida 2 yoki undan ortiq xotin bilan er-xotin bo'lib yashash, eng kam oylik ish haqining 50 baravaridan 100 baravarigacha miqdorda jarima yoki 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoki 1 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi deb qonunchilikda yozilgan.
bir tomondan bu qonunchiligimiz dinga qarshi chiqqanmikan deb o'ylanib qolishimiz mumkin. To'g'rimi? Bu yerda erkaklar ham, ayollar ham o'ylanib qolish mumkin. Nimagaki qonunda dinga ruxsat berilgan narsa o'zini aksini topgan. Buni tushuntirib berishi mumkin. Jinoyat kodeksida, ya'ni nima uchun jinoyat kodeksida? Agar shu holatlar jinoyatga olib kelsa, agar shu holatlar oilaga, jamiyatga, davlatga salbiy ta'sir ko'rsatsa. Bu moddani joylashgan bobi ham oilaga, yoshlarga va axloqqa qarshi jinoyatlar degan bobida joylashgan. Ya'ni agar shu holatlar oilani tubdan o'zgarishga, oilani bizning O'zbekistonda, bizning millatimizga xos bo'lgan oilani ko'rinishini bir teng qilsa, bolalar yetim bo'lib ko'chada qolib ketsa yoki uni orqasidan jinoyat sodir qilishsa yoki ayollar o'ziga suiqasd qilsa. Bunaqa holatlarimiz ham juda ham ko'p. O'zini dardi bilan kurashib, yechimini topa olmay oxir o'ziga suiqasd qilgan ayollar ham bor. Shu darajaga yetib kelgan narsa davlat nazdida jinoyat emasmi degan narsa ko'tariladi. Ko'p xotinli masalasida oqibatlarini ham bitta-bittadan tahlil qilish mumkin. O'sha oqibatlarida uni oqibatida salbiy ta'siri ko'rinsa, demak, o'shandagina davlat aralashadi. O'shaning uchun davlat shu narsani o'z qonunchiligiga, o'zini nazoratiga olgan. Ha, bor unaqa davlatlar, musulmon davlatlari ko'p xotinlik mumkin degan joylar bor. Ya'ni davlat tomonidan shu narsa nazorat qilinadi. Demokratik davlatlarda ko'p xotinlik masalasi unaqa rivojlanmagan qonun darajasida. Nimagaki, qonunda konstitutsiya bo'yicha bizda teng huquqlik prinsipi o'z aksini topgan. Ya'ni erkaklar, ayollar, bolalar, qarilar, hamma butun O'zbekistonda xalqi teng huquqli, ya'ni qonundan teng foydalanadi degan masalasi. Agar ikkinchi nikohdan tug'ilgan farzandlar muammoga duch kelishsa, ya'ni tug'ilganlik to'g'risida hattoki guvohnomani olishda ham ota-onalar hozir muammolarga duch kelishyapti. Shu masalalarda, demak, ikkinchi oiladan tug'ilgan farzandlar bilan birinchi oilada tug'ilgan farzandlarning haqlari teng emas ekanda, teng huquqli bo'lmas ekanda, demak, davlat shu narsani ko'taryapti. Teng huquqlini ta'minlaymiz deb kafolat berdik. Konstitutsiyada shu narsani aksini toptirdik. Hamma qonunchilikda yozdik-ku, lekin shu narsani agar bajaramasak, demak, teng huquqlik poymol bo'layotgan ekan-ku. Bu bitta masala. Ikkinchisi meros masalalari. Meros masalalaridan huquq tarafdan, huquq nuqtai nazardan yaqin qarindoshlarga taqsimlanayotgan bo'lsa, ya'ni rasmiy nikohdagi qarindoshlarga, rasmiy nikohdagi bolalarga taqsimlanadi. Norasmiy, ya'ni ZAGS hujjati bo'lmasa, norasmiy nikohdan tug'ilgan farzandlarga qonun nuqtai nazaridan meros taqsimlanmaydi. Bu ham teng huquqlini buzilishi. Bizda qonun bo'yicha mas'uliyat erkakda turibdi. O'sha jinoyat kodeksi bo'yicha ko'p xotinlikda aybdor erkak bo'lib tan olinadi. Oilada bitta odam mas'ul bo'lmaydi. U tarafdagi ayollarchi? Ya'ni ikkinchi xotin bo'lib erga tiyaman degan ayollarimiz ham o'ylab, sabr bilan, savollar berib, surishtirib, qani oldingi birinchi oilaga ta'sirim qanaqa bo'lar ekan, halovati buzilarmikin, buzilmasmikin, o'sha bo'lajak xo'jayinim, erim, ularga ham menga ham nisbatan adolatli bo'larmikin, bo'lmasmikin degan mas'uliyatni sezmayotgan holatlarimiz ham juda ko'p. Solishtirsak, birinchi oila qurayotganimizda nima qilamiz? Ota-onalar surishtirishadi, qarindosh urug'larni yig'amiz, maslahatlashamiz, maslahatlashlik qilamiz. Tayyorlanamiz, fotiha to'ylarini qilamiz, qancha vaqtga suriladi shu narsa. Demak, har tomonlama o'rganamiz. Ikkinchi oila qurayotganda aksariyat hollarda tez-tez bo'lib ketyapti shu narsalar. Yoki yashirin. Yoki birinchi xotinni oilasidan yashirib, qarindosh urug'larni ota-onasidan yashirib va tez muhitda, tez muddatda bo'layotgan narsa. Tez muddatda bo'layotganda ikkinchi xotinlarning ham murojaatlari bor. Ikkinchi xotinlarning murojaatlari
va'dalar berib, boqaman, mehribonlik qilaman, hamma narsani qilaman deb va'dalar berib, 2-3 oydan keyin tashab ketdi. Yoki qurbim yetsa qariman de, nolaming bo'lganda beraman, bo'lmaganda yo'q deb na javobini berib, na yashab yurgan erkaklarimiz ham ko'p. Yaqinda Turkiyadan kelgan olima ayol bilan gaplashdim. Ularga ham shu savolni berdik. Endi hamma ham hayron qolganini ko'r, shu savolni berishaverar ekan deb. Ya'ni endi muammo bo'lgandan keyin sekin-sekin hamma joydan tadqiqotlar o'tkazib so'rayapmiz. Sizlarda ham Turkiyada ham shu narsa muammomi desam hayron qoldilar. Ko'zlarini katta-katta ochib, bizda bunaqa muammo yo'q dedilar. Aytdim, endi shu narsa o'zi jamiyatda bormi desam, bo'lishi mumkin dedi, lekin mas'uliyat dedi. Erkaklarda ham, ayollarda ham oilasiga bo'lgan mas'uliyat juda ham baland. Agar oila qurdimi, mas'uliyat bor. Bola chaqasini oldida mas'uliyat bor. Qizlarimiz va yigitlarimizni oilaga tayyorlayotganimizda ota-onani burchini tushuntirmasak, ota-ona qay darajada mas'ul bo'lish kerakligini va bolalari keyinchalik tarbiya olgan bolalari biz O'zbekistonimizning genofondligini, biz O'zbekistonimizning kelajagi, biz millatimizning ko'rinishi deb tushuntirmasak, shu holatni davom ettirib bo'laveradi. Ba'zi davlatlarda bu bizda muammo emas deyilgani, haqiqatan jamiyatga, oilalarga, davlatga salbiy ta'sir ko'rsatmasa haqiqatan muammo emas. Bizda ta'sirini ko'rsatyapti ekanki, o'shaning uchun muammo deb ko'tarilyapti. Va bugungi suhbatimiz mavzusi bo'lgani ham bejizmasdir.